Moshinam сиденька si dog' bo'lib qolibdi. Qanday yo'q qilsam ekan? Assalomu alaykum, jigarlar. Sizlarga ajoyib bo'lgan bir taklifim bor. Health Clan jamoasi Kattaqo'rg'on shahrida yangi jamoa bu. Ular bilan qiladigan ishlari nimalardan iborat? Ular sizning uylaringizda turgan divanlaringizni yuvib beradi. Turgan holatda uylaringizda har xil keladigan badbo'y hidlarni сухой tumon orqali yo'q qiladi. Nasib bo'lsa, hozir ularni bitta визит ga kelganlar. Mana, ko'rishinglar mumkin divan hozirgi holati va tozalangan keyingi holatini sizlarga ko'rsataman. Mana, ko'rishinglar mumkin tozalangandan keyingi holati. Mebellarni bemalol joyga solsanglar bo'ladi. Health Plan jamoasida mana shunday dog'larni bir zumda yo'q qiladigan usta shifoni retsepti deyiladi. Mebellarni parvarishini Health Planga ishonsanglar bo'ladi. Health Plan hech qanaqa dog'lar qoldirmasdan barchasini ajoyib qilib yuvib beradilar. Sizlarga nimalarni taklif qiladi ular? Mebellarni yuvib beradilar, mashinalarni сиденька larini yuvib beradilar, chiroyli qilib va alpinistlik baland-baland binolarni derazalarini yuvib chiroyli qilib beradilar. Kimgadir shu xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqamiz. Bizning kanal nomidan chiqqanlarga esa chegirmalari har doimgiday bor. Obuna bo'ling, like bosing va bizni kuzatishda davom eting.